Surxondaryoda O'zbek-afg'on biznes forumi bo'lib o'tmoqda. Unda ikki mamlakat o'rtasidagi savdo-iqtisodiy aloqalarni yangi bosqichda rivojlantirish, O'zbekistonning ushbu mamlakatga bo'lgan eksport salohiyatini mustahkamlash masalalari ko'rib chiqilyapti. Forum doirasida O'zbekiston-Afg'oniston chegaraoldi savdo zonasi ochildi. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev va Afg'oniston prezidenti Ashraf G'anining 2017-yil mart oyida Toshkentda o'tgan muloqoti ikki davlat o'rtasidagi munosabatlarni butunlay yangi bosqichga rivojlantirish imkonini bermoqda. Shu ma'noda O'zbek-Afg'on biznes forumi turli sohalarda ishga solinishi mumkin bo'lgan imkoniyatlarni chamalash va amalga joriy etish uchun qulay fursat bo'ldi. Termiz Cargo eksport markazi. Bu yerda O'zbekiston Afg'oniston o'rtasida savdo-sotiqni muntazam yo'lga qo'yishga keng yo'l ochuvchi chegara oldi savdo zonasi tashkil etildi. Endi Afg'oniston fuqarolari uzoq manzillarga bormasdan yaqin qo'shnisinikiga o'tib, O'zbekistonda ishlab chiqarilgan mahsulotlarni emin-erkin xarid qilishlari mumkin. O'zbek-afg'on xalqlarining urf-odatlari o'xshash, ammo tovar ayirboshlash, ya'ni bozorlarga kirib istalgan narsani xarid qilish, biznesni rivojlantirish uchun yangi loyihalar kam edi. Mazkur savdo zonasi biz uchun qulay bo'ldi. Hozir biz O'zbekistonda tayyorlangan o'nlab turdagi mahsulotlarni ko'zdan kechirdik. Demak, endi shu yerda shartnomalar tuzib, ularni sotib olish tadorigini ko'rish kerak degan xulosaga keldik. Xo'p, manzur amallarni ko'ryapmiz. Bu maskan biz uchun eng yaqin bozor. Men Navoiy tog'kon metallurgiya kombinati zavodida ishlab chiqarilgan butlovchi qismlarni shu yerdan xarid qilishga qaror qildim. Ijobat bo'lsin. O'zbekiston-Afg'oniston biznes forumining tantanali ochilish marosimi ushbu savdo zonasida bo'lib o'tdi. Unda so'z olgan ikki davlat rasmiy vakillari tomonlarning munosabatlari aniq loyihalar asosida rivojlanib borayotganini ta'kidlashdi. Bugun bozorlar ochiq, yaldagi vazifa ulardan samarali foydalanish, bordi-keldilarni ko'paytirishda qolmoqda. O'zbekiston-Afg'oniston o'rtasida ancha tijorat va sanoatlar borish kelish ko'p bo'lyapti. Sharoitlar ko'p yaxshi bo'lyapti Afg'oniston fuqarolariga. UzTelecom bilan Fiber app'ni qurdik. Mana Afgan Wireless kompaniyasi bilan nimaga uchirdik Mazor Sharifgacha. Endi faqat bir 5-10% nimasi qoldi. Inshaalloh bir oygacha buni ham ochilishi mumkin. O'zbekistondan Afg'onistonga o'tgan yili 598 million dollarga teng mahsulot eksport qilingan. Yangi imkoniyatlar ishga solinsa, bu ko'rsatkichni oshirish mumkin. Rejaga ko'ra, agentlik tomonidan qilinayotgan asosiy maqsadlardan biri bu. Afg'onistonning deyarli yirik barcha katta yirik shaharlarida O'zbekistonning korxonalarining vakolatxonalarini, savdo uylarini va showroomlarini ochish maqsadida o'sha chora-tadbirlarni amalga oshirmoqdamiz. Buning natijasi men o'ylashim bo'yicha deyarli O'zbekistonning barcha ishlab chiqaruvchi katta yirik korxonalari, o'rta yirik korxonalarining barcha mahsulotlari aynan Afg'onistonning deyarli hamma shaharlarida birinchi navbatda namunalarini qo'yiladi. Ikkinchi navbatda doimiy xaridorlarni topishga harakat qilamiz. Afg'oniston kompaniya rahbarlari, tadbirkor va mehmon bo'lib kelgan jamoatchilik vakillari ushbu hududda tashkil etilgan ko'rgazmada mamlakatimizda ishlab chiqarilgan mahsulotlar bilan tanishdilar. Hozirda O'zbekiston-Afg'oniston bozoriga mashinasozlik, elektrotexnika, kimyo va to'qimachilik mahsulotlari, zamonaviy yengil va yuk mashinalari, avtobuslar, qishloq xo'jaligi texnikasi, mineral o'g'itlar, qurilish materiallari, oziq-ovqat, meva-sabzavot mahsulotlarini yetkazib bermoqda. Termiz Cargo yonidagi pavilyonda ushbu sohalarda erishilayotgan yutuqlar namoyish etildi. Mehmonlar ularni diqqat bilan kuzatishdi. Afg'onistonda bo'lgan qiziqishlar bizning texnikalarga juda katta. Shuningdek 2018 yil va 2019 yil o'rtasida umumiy sonda 121 ta ambulans va 67 ta maxsus texnikalar sotishga erishildi. Afg'oniston Islom Respublikasiga 2018 yilda 130 million dollardan ortiq eksportni amalga oshirdik va bu yo'lakchani ochilishi asosida biz bu ko'rsatkichni ikki barobarga ko'tarishni o'z oldimizga maqsad qilib qo'ydik va bunday imkoniyatlar hozirgi kunda mavjud. O'zbek-afg'on biznes forumining asosiy qismi Termizda prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev tashabbusi bilan tashkil etilgan afg'on fuqarolarini o'qitish markazida bo'lib o'tdi. Uning ishtirokchilari ikki mamlakatni bir daryo ajratib tursa-da, ammo keyingi yillardagi iliq munosabatlar savdo-iqtisodiy, biznes va boshqa yo'nalishlarda bor salohiyatni ishga solish imkonini berayotganini ta'kidlashdi. Davlat rahbarlari qo'llab turibdi, investitsiyalar kiritish uchun yo'llar ochiq, galdagi vazifa strategik sherikchilik maqomiga ko'tarilish, buning uchun izlanish va yangi tashabbuslarni ilgari surish zarur.
yildan jumanda. Bu borada Surxondaryo yetakchilardan biridir. Viloyatda afg'on sarmoyasi ishtirokida 144 ta korxona tashkil etilgan, faqat joriy yilning o'tgan davrida Afg'onistonga vohadan 17 million dollarlik meva-sabzavot, tuxum va boshqa sanoat mahsulotlari eksport qilingan. Kelajak 2 yilda umumiy qiymati 30 million dollarlik 14 ta loyihani amalga oshirish rejalashtirilgan. Forum istiqbol rejalarini belgilash, yangi hamkorlarni topish maydoniga aylandi. There's a firm commitment from both sides. Londa qilib aytganda, bugungi biznes ishbilarmonlar sammiti O'zbekiston va Afg'oniston davlatlari ikki tomonlama manfaatli hamkorlikni rivojlantiradi. Hali biz ikki davlat imkoniyatlaridan to'liq foydalana olyapmiz deb ayta olmaymiz. Ammo bu kabi biznes forum savdo yarmarkalari, qo'shma iqtisodiy komissiyalarining muntazam ish olib borishini yo'lga qo'ya olsak, ishimiz samarali bo'lar edi. Biznes forumning bosh maqsadi O'zbekistondan Afg'onistonga eksport qilinayotgan mahsulotlar hajmini yanada oshirishdan iborat edi. Agar o'tgan yil 600 million dollarga yaqin mahsulot O'zbekistondan Afg'onistonga eksport qilingan bo'lsa, bu yil bu ko'rsatkich 1 milliard dollardan oshadi, deyildi forum davomida. Va bu boradagi yangi istiqbollar ko'rib chiqildi. Navroz Rizayev, Sherzod Olmasov, O'zbekiston 24 uchun Termizdan maxsus tayyorlandi.